Thank you.
aşkım, dünyada mandeki bayıl tutu harşem, hose bud nabistan, joy tutu kalban, hole azizem, jigerman, asaliman, inşa bir dünyayı basiman, dünyayı man, bildiriman, vakti bakışkın şatoyman, jigerman, asaliman, inşa bir dünyayı basiman, dünyayı man, bildiriman, vakti bakışkın şatoyman. Kuşların kattaki çığ yaşlara, kamerada dostlarını oynasın.
şikastan, arınam şu şikastan. Dostam olma bollo, leyla leyla leyla. Şirin zamona, ey mürşem yona, ey rom jona, ey sardi rabona. Ey şirin zamona, ey mürşem yona, ey rom jona, sardi rabona. Salomat do'nglari. Chiroyli qo'shiqlar bilan davramizga foyda kiritgani
Nodirjon Do'mbazovga ajoyib sozanda do'stlarimizga ham shuronda alohida minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Soz sehri hech qachon so'lmasin. Boshinglar to'ydan chiqmasin deb niyat qilib qolamiz. Bir ajib ohang bor kuyda. Ertaning tashvishi uyda. Mehmonni qutlaydi mezboni. To'y bo'lsa o'zbekning uyda. Mehnatdan rizqini tiradi. Farzand deb qaddini kiradi. Topkanini bir kunda elga beradi. To'y bo'lsa o'zbekning uyda. Yana bir bor noroblar hamda Karimovlar xonadoniga, xonadon sohibi va sohiblariga to'ylari muborak bo'lsin. Keling ko'ramiz zumrbod birga baxtli bo'lsinlar. Kechamizni chiroyli qilib tabrik so'zlari Dilis Falbiyan davom etgani holda navbatdagi chiroyli go'zal niyatlarini xonadon sohibi Karimov Sherali akamizni kasbdoshlari nomidan Uyg'unjon akamizni Ilhomjon akamizni davramiz markaziga chorlab qolamiz. Omad degan narsa dunyoda bor gap. Bu yerda har qanday xurofat bekor. Hozir men turibman sizga she'r aytib. Demak men hayotman omad sizga yor. Qolgan o'rtaga gaplarni endi nima deb atasangiz taxtiyor. Falakdan hatto quyosh berkindi. Bizlar bar hayotmiz. Omad sizlarga yor. Sherali akamizni kasbdoshlari nomidan, kollektiv nomidan Olot gaz korxonasi shu xodimlari nomidan Uyg'unjon aka, Ilhomjon aka davramizga yaqinroq kelamiz endi. Xonadon sohibi Norib Sobirjon akamizni sinfdoshlari nomidan Achilov Sher Muhammad akamizni ham davramiz markaziga shuronda chorlab qolamiz. Ne sabab dunyodan ko'ngling to'lmasa, garchi sening hech kimi ko'zing bo'lmasa, o'zgilardan davo qilma birodar, yoningda ishongan do'sting bo'lmasa, bugun osh egalari bir dasturxonda, ertaga tosh otar g'anim tomonda, bir joning qiyinlar ming bir qiynoqda, yoningda ishongan do'sting bo'lmasa, azizlar bir tomchi suvdan deydi favvora bo'lmas, do'sti ko'p odam hech qachon xor bo'lmas. Davramizga Sobirjon akamizni sinfdoshlari nomidan ochilib Sher Muhammad akamiz taklif qilib qolamiz. Hamda Sherali akamizni kasbdoshlari nomidan kollektiv nomidan Uyg'unjon akamizni Ilhomjon akamizni taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana bugun bir yaxshi kun. Hamkasbimiz, ukamiz Sheraljonning qizining baxt to'yi ekan. Mana shu qizimiz baxtli bo'lsin, qo'shanimni ham qo'sha qarisin. Bu yil shu paytlarda Sherali qudosi bilan bir nabira ko'rib beshik to'ylar etsin. Sherali katta rahmatga hurmat izzating uchun topaning har doim mana shunday bola chaqaying, navaralaring, o'g'il qizlaring yaxshi kunlariga ketsin. Mana xudoga shukr qariyb bir 30 yildan beri birga ishlab o'tirmiz aka-uka bo'lib. Sana uzoq umr, sog'lik, salomatlik kelin bilan mana shu kuyoving, qizing yaxshi kunlarni ko'rish har doim nasib etsin. Mana yana yonimizda tashkilotimizning bosh muhandisi Uyg'unjon ham bir yaxshi niyatlari aytaman deb o'tiribdilar. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar, mezbonlar. Mana bu kecha ikkita fazli oilaning farzandlari baxt to'yida o'tiribmiz. Mana bu Sherali akaning farzandlarini bu ikkala yoshga uzoq umr, baxt saodat, chiroyli hayot, to'kin hayot tilaymiz. Sherali aka, bu mana bu farzandlaringizning rohatini ko'rib, nabira chabiralari suyib, hamisha shular rohatini ko'rib nasib etsin. Sherali akaga 2 yosh baxtli bo'lsin, qo'shani bilan qo'sha qarisin, to'ylar muborak bo'lsin Sherali aka. Rahmat kattakon. Salomat bo'linglar oqibat do'stlar, hech qachon ko'z sevmasin. Kichkinagina e'lonimiz bordi. 079 davlat raqamli Matiz avtomashinasini chetroq qo'yib qo'yishdan iltimos qilaptilar. 079 davlat raqamli Matiz avtomashinasi. Azizlar, bugun to'yimiz juda ham chiroyli, go'zal, fayzli davom etmoqda. Haqiqatan ham Nodirjon Do'mbazov ham bugun yurakdan chiroyli xizmat qilmoqda. Men bugun azizlar san'atkor haqida gapirmoqchiman. O'zi dunyoda nima ko'p? San'at ko'p. San'atning turlari ko'p. Mana shu uymakorlik ham, naqqoshlik ham, duradgorlik ham, temirchilik ham
qo'shiqchilik ham, notiqlik ham barchasi san'at darazlari. Mana shu kuyov bola Jamshidjon ham qo'li guli usta. JMda qanaqa mashina chiqishidan qat'iy nazar, mana shu inson, mana shu yigit o'sha mashinalarni sozlovchi usta. Men bu yigitni maktab ko'klarga ko'tarmoqchi emasman. Bu o'zini halol mehnati bilan, kamtarligi bilan ko'klarga ko'tarilgan yigit desam ayni haqiqatni aytgan bo'lamiz. Davramizga kuyov bola Jamshidjonning ustozi Abrorjon akamizni bitta guldiros olqishini ayaminsa davramiz markaziga chorlab qolamiz. Kuyov bola Jamshidjon niyat qiyin ekan, o'zim jufta halolimni topib mana shuni asnosida bir el yurtga bir chiroyli dasturxon yozib to'ylar qilganimda ustozimga bir chiroyli qilib sarpo kiygizaman deb niyat qilgan ekan. Bugun ustozlarga chiroyli qilib sarpo kiygizib, bellarini mahkam boylab, ustozini duolarini oladilar. Kiyo bolani ham davramiz markaziga chorlab qolamiz. Abrorjon aka davramizga yaqinroq kelamiz endi. Jamshidjonni ustozi. Mayli, mayli. Abrorjon aka, Abrorjon akamizni davramiz markaziga chorlab qolamiz. Hamda Toshkentdan, poytaxtdan kelgan universitetdagi ustozi Begzodjon akamizni ham taklif qilamiz. Abror aka, yaqinroq kelamiz davramiz markaziga. Endi Maloki masabida guldiros olqishini ayamaysizlar. Kuyov bolani ham taklif qilamiz davramizga. Kuyov bola. Davramizni salgina kengroq olamiz endi. Iltimos, onajonlarimizdan iltimos qildik, bolalarni davraga chiqarmasdan o'zlari uchun ajratilgan maxsus kurslardan mustahkam joylangan liboslar iltimos. Rahmat, o'tkir aka. Rahmat. Xonadon sohibi Sobir akamizni ham taklif qilamiz. Yaqinroq kelamiz endi. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Shu ukamiz Jamshidjon ancha yuronimizga yurib, o'zimiz kasbimizni berdik, qo'limizni berdik. Xudoga shukr. Ancha qo'llari kelishgan, men kafilman, shu qiladigan ishi uchun javob beradigan usta. Agar kami kelsa joy bo'laykan bo'lsa, men turib beraman ukam uchun. Ota farzandi jismini yaratib yerga tushgan sababchi bo'lsa, ustoz esa farzandining jismini tarbiyalab ko'klarga ko'taruvchi inson bo'ladi. Ustozlar o'sha bitta guldiros olqishini ayamaysizlar sizlar. Muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Endi azizlar, har bir inson ota-ona bo'lishi mumkin, hech kim ustoz bo'la olmaydi. Bir chiroyli qilib xalqning oldida shogirdingizga bir duo qiling endi. Nima deymiz? Olgan oltin bo'lsin. Topgan pul bo'lsin da. Alloh akbar. Salomat bo'ling. Begzodjon akamizni ham taklif qilamiz. Poytaxtimiz Toshkent shahridan kelgan yana bir ustozlari bor ekan Begzodjon aka. Davraga yaqinroq kelamiz endi. Kursdoshlari nomidan Suhrobjonni ham taklif qilamiz. Begzod aka. Ustozlari. Keling, marhamat. Davramizga chorlab qolamiz. Begzodjon akamizni. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Xush kelibsizlar. Bugun do'stimning tug'ilgan kuni ekan desam ishonasizlar. Baxtli bo'lsin. Kelin bilan birga qo'sha qarishsin. Ser farzand, ser davlat, solih va soliha farzandlar ato etsin ilohim. Umrini oxirigacha birga bo'lsin. Bolalarining rohatini ko'rib yursin ilohim. Xolamlar, amakimlar. Chin qalbdan tabriklayman. To'ylar muborak bo'lsin, jigarim. Jamshiddan tabriklayman. Baxt to'ying bilan. Xo'p, kursdoshlar kelgan shular nomidan ham, keyin eng muhimi shu qishloq bolalar nomidan ham tabriklayman. Har doim sizga
yaxshi kunlar, farzandlaringiz rohatini ko'rishingiz ham nasib etsin. Jamshid ham sizga yana bir bor tabriklayman. Rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Otlari tuyog'idan ezilmas maysa, maysa qonarimish otlar ko'paysa. Qonari maysadek muloyim elim elni el qilg'uvchi zotlar ko'paysa. Ilohim azizlar elni el qilg'uvchi zotlar har bir sohada ham, adabiyotimizda ham, san'atimizda ham, tabobatda ham, fanda ham, sanoatda ham, qishloq xo'jaligida ham, qo'yingki barcha sohalarda elni el qilg'uvchi zotlar, ajabir pedagoglar, ustozlar ko'payiversin deb qolamiz. Davramizni endi salgina kengroq olamiz. Iltimos, mana shu onajilarimizdan iltimoslar, bolalarni davridan salgina chetroq qolamiz endi. Azizlar, dunyoda shunday bir ulug' siymo borkimi? Bu siymo oldida biz bir umrga qarzdormiz. Bu siymo albatta ona. Ona farzandiga qalb beradi, sevgi ato etadi. Farzandiga biror bir narsa bo'lsa balogardon ona. Ona istirobining chek-chegarasi yo'q azizlar. Kuyov bola Jamshidjonni, kelinimiz Shohistaxonni issiq ko'ksidan obu hayot chinla bizdan bolnavot bergani, jon bergan, til ong bergani volidai muhtarama onajilarim davramiz markaziga chorlab qolamiz. Guljamol opa onajon davraga yaqinroq kelamiz endi. Zulxumor opamizni onajilarimizni ham davramiz markaziga chorlab qolamiz. Maxsus tarona osti marhamat, endi sozinda do'stlarimiz ham yordam berib turadilar. Davramizda faqatgina tartib intizom bo'lsin, iltimos davradan salgina chetroq qolinglar bolalarni. Kelin ko'ramizni volida muhtarama onajilarini taklif qilib qolamiz. Guljamol opamizni, Zulxumor opa onajilar davraga yaqinroq kelamiz endi. Çeksam moltrab yonimda yotgan bu mening onam, bu mening onam. Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan. Har cheksam yonimda moltrab yotgan bu mening onam, bu mening onam. Qushdansa tinmagan Jonimga madorim,
qasim topgan menga tosh otganga jonini otgan dard cheksam yonimda mo'ltirab yotgan bu mening onam bu mening onam qushdan sen tinmagan bedorim bu shoq jonimga madorim yaltizli lolali bahorim bu mening onam bu mening onam onalari bor ekan hayot munavvar ona mehri bilan toli muqarrar bu mehr oldida qadradir ummoni dunyo turgunicha turing onajon jannati onajlarimiz olishib qo'yamiz azizlar qo'llari bo'sh bo'lsa otajon hayotga charag'bondirsiz toli karvoniga siz sarbondirsiz qalblarga g'urur ko'zlarga nur farzandlar nomidan deymiz sizga tashakkur endi davramizga kelin ko'ramiz valide muhtarama onajularini padar buzdik bor otajularini chiroyli qo'shiqlarga raqsga taklif qilib qolamiz kichkinagina e'lonimiz bordi 182 davlat raqamli Ravon avtomashinasini chetroqqa qo'yishdan iltimos qilinadilar 182 davlat raqamli Ravon avtomashinasi marhamat davom etamiz Oh,
egasi. Oh,
ettik. Thank you.
xoşlaşmak. Ha!
Demangiz oddiy bir o'yini san'atni nonini yemoqlik qiyini. Do'stlar sizga aytsam bu holning sirini qiyin ishining oxiri bo'ladi shirin. Chiroyli qo'shiqlarman davramizga fayz kiritgani Nodirjon Donbozovga ham shunda alohida minnatdorchiligimiz bildirib qolamiz. Soz sehri hech qachon so'lmasin, boshinglar to'ydan chiqmasin deb niyat qilib qolamiz. Go'zal qila olmas kishini pardoz, go'zal bo'lish uchun husn libos oz. Go'zallik insonni xislatlarga xos, chiroyli qalb go'zallikka mos deya. Navbatdagi chiroyli go'zal yetarini xonadon sohibasi Guljamol opamizni sinfdoshlari, sirdoshlari nomidan Zulfizar opamizni davramiz markaziga chorlab qolamiz. Agar shoir bo'lsam bersizlar qalami. Ilk bor ayol uchun yozardim g'azali, onamiz, singlimiz, sevar yorimiz. Dunyoda shulardan ham bormikan go'zali. Hayot yo'lida o'zi yashagani, Navoiy boburga allar aytgani, yemasdan yedirib oshnaxor yurgani, o'zbek ayoli bu, o'zbek ayoli. O'g'itlari sira chiqmaydi yoddan, mehri avlodlarga o'tar avloddan, qalb qo'riyla bizni o'stirgani, o'zbek ayoli bu, o'zbek ayoli. Zulfizar opamizni davramiz markaziga chorlab qolamiz. Assalomu alaykum. Baxtingga kelibmiz bugun. Baxtingni qutlaymiz aziz kelinchak. Barcha do'stlarning olqishi kabi to'yingni qutlaymiz aziz kelinchak. Osmonda yulduzlar senga qarashar, sening sochlaringni mayin tarashar, egningda libosing biram yarashar. Libosingni qutlaymiz aziz kelinchak. Assalomu alaykum baxtli kechamizning baxtiyor qatnashchilari. Mana bugun davramizning malikasi va shahzodasi bo'lmish mana shu ikkala yoshning baxt va visol oqshomiga yig'nalgan ekanmiz. Shu fursatdan foydalanib men avvalambor o'z nomimdan, oila a'zolarim nomidan va mana shu davrada o'tirgan bir guruh sinfdosh do'stlarim nomidan chin dildan muborakbod etaman. Bularga uzoq umr, baxt saodat, nurli istiqbol, porloq kelajak tilayman. Shu bilan bir qatorda dugonam Guljamolni ham mana bugungi shodiyona kuni bilan tabriklayman. Bunga ham uzoq umr tilayman. Ilohim 100 yoshlarga kirib, mana shu yoshlarning yaxshi kunlariga bosh berib yursin Sabrjon bilan ikkalasi birgalikda. Yana bir bor chin qalbimdan tabriklayman, baxt va omad tilayman. Kelin muborak bo'lsin dugonajon. Rahmat. Zulfizar opa salomat bo'lingiz. Boshingiz zamon bo'lsin. Siz aytgan go'zal niyatlari, samimiy tilaklari o'ziga ham yo'ldosh bo'lsin. Sizning xonadoningizda ham mana shu bugungidek chiroyli go'zal to'ylar bo'lishini yaratgan Allohdan tilab qolamiz. Zulxumor opamizni avsullari nomidan, kelinimiz Shohsaxon yangajonlari nomidan Dilfuza opamizni davramiz markaziga chorlab qolamiz. Bitta guldiroz. Davomli olqishlarni ayamaysizlar. Dilfuza opa davramizga yaqinroq kelasiz endi. Ayolni doktorga ishi tushmasin, 100 yoshga kirsa ham tishi tushmasin. Yegani go'sht bo'lsin, suyak yemirsin, har kuni ochilib, rosa semirsin. Xush kelib savolam bor. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan hurmatli aziz mehmonlar, hurmatli to'y egalari, amakim, seralamakim, Zulxumor yanga, Sabrjon, Guljamol, bugungi quvonchli kunlaringiz bilan hammalaringizni chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim 2 yosh baxtli bo'lsin, qo'shani bilan qo'sha qarisin. O'zlaridan ko'payib Pahlavon Mahmuddek, Hazrat Alidek o'g'illari bo'lsin, Oyisha Fotima qizlari bo'lsin. Uzumday gujumday soya bersin, uzumday meva bersin, safdolda engilsin. Boran joyda toshda ko'rinasin, yog'da g'ayransin ilohim. Qaynonasining qo'lidan ishini olsin, og'zidan oshini olsin.
Baxt tilayman ikkovlariga ham. Chimildiriq iplari uzilmasin yor-yor, ikki yoshning baxti hech ham buzilmasin yor-yor. Chimildiriq tagidan topdim qoshiq yor-yor, Sobirjonning o'g'li Jamshid oshiq yor-yor. Chimildiriq tagidan topdim tumor yor-yor, Seralamakining qizlari ekan ko'zi xumor yor-yor. Seni baxt yozilgan ostona kutar, poyinga gul sochib qaynona kutar. Shu intiq hovlini mehringa to'ldir, muhabbat sevali parvona kutar. Yoshligingning baxtiyor husni muborak, hayotingning oppoq subhi muborak. Baxtli bo'linglar. Rahmat. Rahmat abajon, salomat bo'ling. Babur ustozim qoni bor-da, salomat bo'ling. Bugun azizlar to'yimiz juda ham chiroyli, go'zal fayzi davom etmoqda. Yana bir bor Noroblar hamda Karimovlar xonadoniga, xonadon sohibi va sohiblariga to'ylari muborak bo'lsin. Keling ko'ramiz, umrbod birga baxtli bo'lsinlar. Endi qarshilar betaraflar bo'lmasa, o'zimizni, o'zbegimizni, milliy bir qadriyatlarimizga, urf-odatlarimizga sodiq qolgan holda kiyov bola Jamshidjonga atalgan bir chiroyli kiyovlik sarflari bor ekan. Sarflarini Jo'raqul bobomiz kiygizadilar. Jo'raqul bobomizni davramiz markazga chorlab qolamiz. Sozini do'stlarimiz ham yordam berib turadilar. Yor-yor salalar olsa kiyov bolani davramizga taklif qilamiz. Ajdodlardan meros, urf odat bu. Lashkar tortdik, mash'al to'y ola keldik. Sarkarda Jamshidjonni taqdiri deya bog'shom shu yerni manzil deb qo'ndik. Sevgi karvoni bu, cheki yo'q cheksiz. Muhabbat bog'idan gul ola qaytari. Oshiq ma'shiqlarga bu onimiz silsiz, visol onlarini kuzida qaytari. Kiyovlik oltin tosh muborak sizga. Kelinimiz Shohistaxon parvona sizga. O'xshabsiz, o'xshabsiz bahromu dilaromlarga. Bugun Nodirjoni ixtiyorjon maqtinari beoromlarga. Jo'raqul bobomiz taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Sani himmatlaring ko'p. Hikmati bor har bir satrning, har o'yda bir tug'ilsin inson yaratganning o'zi asrasini. Boshini silab yoshi qarilsin, chinordayin shoxi novdasini, belini bog'lab mard insonlarini yaratganning o'zi asrasini. Jamshidjon sarflari muborak bo'lsin, to'nlari muborak bo'lsin. Ilohim kelajakda mana shu sarflarga, to'nlarga farzandlaringizni opchilab katta qilib ko'rishini yaratgan Allohdan tilab qolamiz. Ilohim sizlarning yoshlaringiz, uzun baxtlaringiz, butun qalblaringiz betuguni, ko'zlaringiz mehrdan, muhabbatdan uchqun bo'lsin. Baxtli bo'linglar. Mayli, mayli. Nodirjon Donvazov. Jiyanga navbat beramiz endi. Talablarga binoan kechib qo'shiq bo'ladi. Keling. Marhamat. Qarasimcha boshqalarimiz.
uchun. We'll be right back.
Salomat bo'linglar. Nodirjon Do'mbozovga ajoyib bir shabaloq shirin sozini do'stlarimizga ham shunda alohida minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Soz sehri hech qachon so'lmasin, boshinglar to'ydan chiqmasin deb niyat qilib qolamiz. Kechamiz juda ham bir chiroyli, o'zgacha bir fayzli go'zal davom etmoqda sizlar. Endi har narsani boshi bo'lgani kabi uni oxiri ham bo'ladi.
من بگن لبرگه نقطه خویش نیتم یک از لر کچکنه گینه ورگل خویگن خالده یگن تعاممزه نانمزه تزمزه آلتندن ده اولغوار دولارنه جوراخل بابامزدن سلیمان بابامزن اشتامز خاری ایکی لی خاندان ساخبر نیم لبرمزگه چورنف خولمز صبر جان اگمزه شیران اگمزه خاندان ساخبر نیم تکلیف خلیف خولمز جوراخل بابامزه سلیمان بابامز نیم تکلیف خولمز فرزن دیده آتو دلماز قسمت شو اوزگلر آتاسن قلمیده ارزو یخش آتا یقدر اوز آتاسدن یمان خطا یقدر اوز خطاسدن ای فرزند آتنگ خطا قلمگین عمرگی غم اندو خطا قلمگین شادلیگ یخشلیگ ناتنگ یار قل خلقین اشین بلن چین بختیار قل بلدن اسرگی آتا دواسن آتا دواسن آل سواب دنیاسن جراخل بابامز سلیمان بابامز davramizga chorlab qolamiz xonadon sohiblarini Norib Sobirjon akamizni Karimov Sheral akamizni davramizga taklif qilib qolamiz Men bulutni oq deb yuribman yuragingiz buncha oq ota dunyosida o'ynab yuribman ko'nglim mangu yashil bog' ota yolg'onlarga o'rgatmagansiz haqni izlab dilim dog' ota rostini aytib qo'ydim barbir yuragimda ming yamoq ota qaytgim kelar qishloqqa butkul buncha og'ir yashamoq ota artolsaydim etagingizni yer qattiqu ko'k yiroq ota o'pib yashar oyog'ingizni tuproq mendan baxtliroq ota Jo'raqul bobo Sulaymon bobo davramizga yaqinroq kelamiz endi xonadon sohiblarini ham taklif qilamiz Sabirjon aka Sheral aka kelinglar davramizga بسم الله الرحمن الرحیم اولاً بار من بگم که توی مزیقش ات ایلایم ایکل یاش مز بخت لباسون تخت لباسون از دنگو پیسون خداشلیک مینگیلشلیک باسون یاش لرم از سر فرزند باسون آتانه سگه یورت مزگه نامون علی آیل بول بیشتر من اش لرم بخت نکورش سیز بزگه خدا لرگه هم من گناه سویتسون keyingi yil mana shu vaqti xudo xohlasa beshik to'yiga xabar bo'lsin hammamizni bir birimizga to'y xabari bo'lsin bir birimizga doim yaxshi kun bo'lsin yoshlarimiz baxtli bo'lsin yana to'y bilan tabriklayman ularning doimo umri shunday to'yday yaxshi o'tsin omin ilohim yoshlar baxtli bo'lsin serfarzand do'stlar omin Allohu akbar do'stlar bugun albatta men uchun bir ajoyib kun bugun bir shukronalari bildiradigan kunim mana bugun bir nabiraning baxt to'yida ishtirok etyapmiz mana oilamiz bilan birga momom men shu munosabat bilan ana shu nabirami bo'ladigan nabira kelinimi chin qalbimdan oilam nomimdan o'zim nomimdan albatta ma'lum bir sabablarga ko'ra ana shu to'yga ishtirok qilib bilmayotgan menga salomini yetkazib qo'ygan o'g'lim Siroj Bahronjon tomonidan ham amakilari tomonidan ham mana shu nabiramni kelinimni ana shunaqa baxt to'yi shu kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman men istardimku biz noriblar silolasida mana bo'ladigan quriladigan nabiramning oilasi ham mahallamiz kerak bo'lsa tumanimiz respublikamiz havas etadigan davlatimizga hukumatimizga bir foydasi tegadigan eng yaxshi eng namunaviy eng chiroyli oila qursin degan niyatdaman men Sobir o'g'limi kelinimi ham ana shu yaxshi kun bilan to'y bilan o'zim nomimdan oilam nomimdan albatta qatnashib bilmayotgan ma'lum sabablarga ko'ra ikkita ukasi nomidan chin qalbimdan tabriklayman Sobirjon o'g'lim bundan keyin ham mening niyatim onang niyati albatta biz bundan keyingi bo'ladigan hayotimiz mana shu yoshlaring shu nabiralaring baxtini taxtini ko'rishga Alloh nasib qilsin degan bugun niyatim bor sog' bo'l salomat bo'l albatta mana ko'pchiligini duosi inobat bo'ladi ko'p odamlar niyat qildi maqsad qildi tilak qildi albatta bizlarni xudoyim yetkazsin ana shuning bir chaqaloq to'yi bo'lganda mana ukamiz
mert ukamiz Sheralijon o'zining ko'nglidan chiqaran bir nimalar to'yonalari bilan kelib, bundan ham bir chiroyli xatolari bexato bo'lmasdan safimiz kengroq bo'lib yetkazishga, to'ya yetkazishga Alloh nasib qilgan bo'lsin. Sizlarga mana shu to'y qatnashchilarga mana aytmoqchiman, sizlarning xonadonda ham albatta mana shunaqa kunlar bo'lsin, ishtirokchi bo'laylik. Niyatimiz bitta. Hammamiz oilamiz bor, balamiz bor, chaqamiz bor, shuning yaxshi kunini ko'rish. Har bittalaringiz ham mana shunaqangi yaxshi kunlarni ko'rish Alloh nasib qilgan bo'lsin. Amin. Mening niyatim, hammaning niyati mana shu yoshimiz ikkala nabiramiz, nabira kalimiz baxtli, taxtli, uvali, juvali bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Rais bova, rahmat sizga ham xizmatlaringiz uchun. Men istaymanki, mana bu ochiq chehrangiz hech qachon cho'lmasin. Siz ana bunaqa yaxshi kunlarda bizning noriblarimiz sizlar orasida kelishasiz. Alloh nasib qilsin. Sog' bo'ling, salomat bo'lsin. Nasib bo'lsa sizni ham bolangiz bor, chaqangiz bor. Shularning yaxshi kunlarini ko'ring. Rahmat sizlarga. Ana bu davr siz boshchilik chiroyli o'tdi. Namunavi bo'ldi, yaxshi bo'ldi. Rahmat. Otaga itoat deydi, Allohga ibodatga teng deyishadi. Rahmat. Sulaymon bova salomat bo'ling. Kuyov bola Jamshonim sizga o'xshab kelajakda bir badavlat bo'lib, ko'p-ko'p farzand va nabira abidlarga bosh bo'lib yurishini yaratgan Allohdan tilab qolamiz. Endi xonadon sohibasi Guljamol opamizning talablariga binoan Nodirjon Domazovdan bir juft xorazmcha qo'shiqlarni so'radilar. Talablariga binoan. Marhamat. Albatta har bir narsada xato bo'ladi. Burada bir shoshma-shosharlik bo'ldi. Ikkinchi bu to'ying chiroyli o'tishi, o'tishdan Nodirjon ukam aytaman deb o'tirdi. Mana bu kim mening yonimda turdi, meni durtdi, nima durtardi bilmay qoldim. Esimdan chiqdi. Nodirjon uka, sog' bo'l, salomat bo'l. Bundan keyin ham mana shu bizning yaxshi kunlardan ishtirok etishga senga sog'lik tilayman, salomatlik tilayman. Katta rahmat, sassovga rahmat. Senga emas. Sog' bo'l hammanga. Qani? Rais. Rahmat. Rahmat bo'l. Rahmat, salomat bo'ling. Davom ettiramiz talablarga bilan. Marhamat. Ikki qumning o'rtasi bordir xiva qasi kecha kunduz tinmaydi
yarashimda bu yerlaringiz muborak. Ne var acaba? Ne var?
taptım aşık, yar yare taptım aşık. Kaysi doyun kızı bir akılla kaşık. Yar yare dinle. Yes. Rahmat. Rahmat, rahmat, rahmat. Ya süktüm anam, yar yare süktüm anam. Aksu tinge razı bule gittim anam. Yar yare gittim anam. Rahmat, rahmat, rahmat. Nasıl mamaları? Oğlum şu çaydan geçin. De para tutu sıkasın. Hopla gel. Bizim aç kalacak. Özüm gelin. Nasıl lan ya? Papam nalan lan. Şuna söyle. Söyle, pincekle bu çocuk. Pincekle bu pincekle tutup bu. Sana bazı ben ne ki yeni kuruşsa? Yok, sen yaptın. Dağfar mı? Sırayla oğlumuz. Oğlumuz sırayla oğlumuz. Oy ana. Yakşı gülme. Kelimiz ondan hem sırayla, manından hem sırayla. Türkçe koş koy gende. Bakacağım. Ne yapayım? Ne yapayım?
Sizlar bilan bir sinf pas o'qidimmi? Keling. Ochiq. Mana shu tez qo'ytasiz mehmon. Mana shu yo'l. Mana shu yo'l. Yaxshi gap aytdingiz. Ey, bu gap gapirmasa. Yo'lmush ketdi. Bo'lajak. Mana shu. Şu yaxshi niyatlar. Bilmayman aqlaman. 5 kilogram. Qolan 5 gram. Qolanni quymayman. Yaxshi. Yo'q.
Joy, Alvaro. Yeah, Alvaro. Papa, Alvaro.